Vodildagi Rivoj 98 mehmonxonasi haqida yana ma'lumotlar berib o'taman. Mehmonxona 5 qavatdan iborat bo'lib, 40 kishiga yaqin mehmonlarni qabul qiladi. Shuningdek, pastki qismi ham bor, u oshxona, ovqatlanish joyi. Mehmonxonada kirishda mana Wi-Fi'lari ham bor. Doimiy ravishda mana bunday manzarali filmlar qo'yilib turadi. Va alaykum assalom. Tanjonlari sog' bo'lsin. Ismingiz? Ismim Jaloliddin. Jaloliddin. Mana shu yerda mehmonlarni kutib olib. Tanjonlari sog' bo'lsin. Xonalar bilan tanishtirib o'tasizmi? Albatta, albatta. Hamma xonalar. Hamma xonalarda bor. Hamma sharoitda suv, sovuq suv, hamma sharoitlarimiz bor. Dam olib o'tiradigan joylari bilan. 8-inchi xonamiz bu. Luks xona. Shkaflari ham boshqa xonalarga nisbatan ajralib turadigan. O'tirib dam oladigan joylarigacha. Albatta, televizorlarimiz smart, internetga bemalol ulanadi. 4 kishilik, 4 kishiga moslangan xonamiz. Televizor xonadelnik. Bu xonalarda ham tomosha joyi bor. Juda zo'r xona. Xo'p, demak bu hammasi o'sha deyarli lyuks desa bo'lar ekan. Dushlari Su soğuk suda momo yok. Fasolları. Yunus gibi olsaydı. Her bitti odam. Her bitti odam için. Yukarıdan bir yolu uçak. Vodul da uzun hem bir taşkı görünüşünü aynı yerden olamız. Zaman olur. Ortada da olamız var. İki kişilik, dört kişilik, onalarımız var. Bu ham juda boshqacha ekan-a, o'tirib dam oladigan joylar. Har bitta xonada mana jay namozigacha bor. Namoz uchun sharoitlar zo'r. Kelgan mehmonlar albatta kelib xursand bo'lib, biz sharoitlar xursand bo'lib. Va mana hojatxona dushlari. Mantiqan butunlay boshqacha usulda qilingan ekan. Hududkalari. Mana endi hozir eng yuqori qavatdan vodilni tabiatini ko'rsatamiz. Soyde suvlar ham o'sha qor suvlar hisoblanadi. Soyde suvlar o'sha qordi suv, shahmardondan keladi. Shahmardondan keladigan suv hisoblanadi. Eng yuqori qavatida ko'rinar ekan soyda kelishi. Shahmardonga boruvchilar uchun ham mana shu mehmonxonaga kelib joylashib, xotirjam ertasiga ozonda yo'lga chiqib ketsa, juda ham bir qulay sharoit bo'ladi. Rivoj 98 mehmonxonasini eng yuqori qavatidagi xonasida men. Shetdan olish kerak ekan hozir aslida joyida. Joy. Chunki mana ayni yerda ochib qo'yib havoda, tog'larda mana shabodalarni ko'rsangiz, mana shuni shunaqa damga yetmaydi. Bir qizlarmi? Mana bitta yana ma'lumotga ega bo'ldik. Mana shu joyda bitta yosh qizcha ketayotganga o'xshar ekan-a. Shunaqa bu
bu to'g'risida afsona bor. Bu Qirg'iz, ya'ni o'sha tog'da halok bo'lgani uchun o'sha yerda nima deydi? O'sha yerda uni rasmi chiqib qolganda iz bo'lib. Ha. Shu bilan Qirg'iz deb nomlangan. Qirg'iz deb nomlangan. Rivoj 98 mehmonxonasining eng yuqori qismidan mana shu Qirg'izni ham aniq suratga olish mumkin ekan. Ko'rganingizda boshqacha ko'rinadi. Mehmonxona ovqatlanish joyi. Ovqatlanish pastki qavatdan xonalarga chiqish uchun mana liftlari ham bor. Bundan tashqari 5 kishilik xonasi ham bor. Juda qulay imkoniyatga ega. Yana bir narsani aytib o'tish kerak. Mana shu ro'parada choyxona bor. Choyxonani mana tashqi tarafdan ham ko'rsatib qo'yib, juda ham salqin joy. Ovqatlarni har xil turdagi ovqatlarni buyurtma bersiz, juda ham shirin qilib pishirib berishadi. Men doim kelganimda mana shu yerga buyurtma beraman.